Hammaga assalomu alaykum. Hovuz Fasad obunachilari. Hammangizni bahorning birinchi kuni bilan, ro'za oyining birinchi kuni bilan tabriklayman. Bizlar ham, xudo xohlasa, bismillah, Sherdor to'yxonani fasadini ishini ro'za oyini birinchi kuni, bahorning birinchi kunidan boshladik. Bu imoratimizga 3 santimetrlik белый жемчуг originaldan berib turibmiz. Bu mahsulotimizni bir kvadrati 140 ming so'm. Bizada termopanel, bilasizlar, 90 ming so'm, 100 ming so'm, 120 ming so'm, 140 ming so'm. Demak, bu mahsulotimiz originalni 140 ming so'm haqiqiy travertin berib turibmiz. Kleyimizni bir kapi 37 ming termopanelniki, кафельный kleylarimiz 25 ming so'm. Usta pulimiz, bir kvadrat usta pulisi 70-80 ming so'm atrofida ishlaydilar. Shundan kelib xulosa chiqaraverasizlar. Xudo xohlasa, kuzatib boraveringlar. Bu imoratimizni yuqori propetlaridan полный o'zgartirib beramiz. Chunki hozir o'zini ko'rinishi kichkina. Bu narsani biz kattaytirib chiqarib beramiz. Kuzatib boraveringlar. Hammangizga rahmat, sog' bo'linglar.